Assalomu alaykum qadrli do'stlar, obunachilar. Sizlar bilan Abdukarim Qurbonov. Do'stlar, mana biz bugun xudo xolasa bir bayram guvohi bo'lamiz, Navruz guvohi bo'lamiz. Shu bayramni qo'ldan kelgancha yoritamiz. Mana ko'rib turibsizlar, palatkalar to'shalgan, bu yoqda ham. Xudo xolasa shu bayramni imkon darajasida yoritamiz, ko'raverasizlar. Sizlar bilan video davomida Abdukarim Qurbonov bo'ladi. Bugungi sanamiz 8 mart. Haftaning juma kuni 2024-yil. Barchaga jumayi va muborak bo'lsin. Hamda 8 mart xotin-qizlar bayrami bilan barcha ayollarimizni, qizlarimizni tabriklab qolamiz. Umringlar uzoq, tanajoyinglar sog' bo'lsin. Bayram muborak. Sarasot tumani, Shahrobod mahallasi, Boyburuq qishlog'i. Xudo xolasa, mana shu qishloqda tug'ilgan akalarimiz, 1983-yilda tug'ilgan akalarimiz yig'ilishib ham qishloqda bayramini, Navruzini o'tkazib berishyapti, ham ehson osh tarqatishyapti. Xudo xolasa, mana ehson osh tayyor bo'lib qoldi pashti. Xudo xolasa, shu 83-yilda tug'ilgan akalarimiz yig'ilishib ham ehson osh, ham Navruz bayramini o'tkazishyapti. Bu bayramga hissa qo'shgan akalarimiz, Rossiyaga yurgan akalarimiz ham bor, shu mahallada tug'ilgan akalarimiz ham bor. Xudo xolasa, ularni ham qissalari qo'shilgan. Shu bayramni imkon darajasida yoritamiz. Xudo xolasa, ko'raverasizlar. Hamma mahallada ham mashina ehson qiladigan aka-ukalarimiz ko'paysin inshaalloh. Mana 83 yillar birikib, Xudo xolasa, xalqni bayramini hamda ehson osh tarqatishyapti. Nasib qilsa hammaga. Xudo xolasa, ikkita palatka o'rnatilgan, bunisi ayollar uchun, bunisi erkaklar uchun. Bu
kaysi kanalda? Abdikarim Qurbon. Yo'q, Abdikarim. Fikrimni tortdi hayallar Gözümge men özüm berdim savallar Aylarda yürüpsiz sözleri ballar Gahıda kasada savuk başlarım Men sizni isladım sınıfdaşlarım Men sizni isladım sınıfdaşlarım Joyda o'qidik, voyaga yetdik. Xotira daftarga ko'p so'zlar bitdik. Hammamiz har joyga tarqalib ketdik. Gohida ko'zlarda qalqib yoshlarim. Men sizni esladim, sinfdoshlarim. Men sizni esladim, sinfdoshlarim. Uşandan bir ham köp yıllar ötti Baharlar ulaşıp kuşlarga yetti Köp insan tuğuldu köpleri ketti Haydadip axtarıp gereng başlarım Men sizni isladım sınıfdaşlarım Men sizni isladım sınıfdaşlarım Allah'ın nuru yağıp gitken, muna giren yağsın. Parvargar edemez yurtumuz hem yurtlar ilgarisi bu için. Her sahada ve sallallahu aleyhi ve sellem.
Ya tarık. Ya koş
Yine o zaman yaş bollar toplayalım. Hoş hoş geldi. Thank you.
turmadi. Opajonlarim, singiljonlarim, o'lib qolayman sizlarga. Bugun bayram, ayollarning bayrami bugun. Bugun ayollar mazza qilib, o'ynab, kulib yurish kerak. Yana Navruz bayram kelyapti, xudo xolasa Ramazon oyi kelyapti, nasib bo'lsa. Yaxshi kayfiyat bilan, chiroyli kayfiyat bilan mana bu opamiz chiroyli xizmat qilyaptilar. Borlariga shukr opajonimdan. Yaxshi kayfiyatga davrini chiroyli qilib olamizda. Shu qo'shib bolasizlar uchun o'ynaymiz. Davrini chiroyli qilamiz opalar, stoldan turamiz endi. Ashatda o'tirgan opalarimizni, akalarimizni endi opalarning bayrami deb akalarni esdan chiqarmaymiz. Erkaklar bor, ayollar bor. 83-yilga tug'ilgan erkaklar bor, bugun bayram qilyapti. 83lar qani 83. Nima deymiz? Hammalaringizni, oilangizni, farzandlaringizni boshiga sog'-salomat bo'linglar. Muhabbatlaring abadi bo'lsin. Muhabbat qo'shig'i aytamiz sizlar uchun. Oh,